assalomu alaykum musofir urgan barcha do'stlarimiz va bizni kuzatib turgan подписчиklarimiz sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turganimizdan judayam xursandmiz bugungi videomizda redmi note o'n uch pro plus pes g haqida gaplashamiz aynan bu telefon ikki ming yigirma to'rtinchi yilga eksklyuziv bo'lib kirib kelgan aynan ikki ming yigirma to'rinchi yilni boshidan boshlab sotilishlari boshlandi rossiya terриторiyasida va hozirda juda judayam talab ko'p bo'lgan telefonlardan bittasi chunki to'laqonli flagman deb atasak bo'ladi buni har bir xarakteristikasi flagman deyishga tortadigan telefon ho'p telefonni o'zini xarakteristikasini kompaniyani o'zini rasmiy xabarlariga tayanadigan bo'lsak mana ushbu videoda ko'rishilarigaz mumkin aynan plyus pяt g seriyasida yangilik bo'lgan ya'ni ip oltmish sakkiz sertifikatiga ega telefon suvdan himoyasi bor va aynan shu telefon aвалной bo'lib chiqishni boshladi to'g'ri siomi kompaniyasi aвалной ekran telefonlarni mi liyhtlarda chiqargan lekin bu redmi pokoleniyasida avalnoy ekranni birinchi redmi o'n uch pro plyus pit g boshlab berdi hop telefonimizni xarakteristikaga to'xtadigan bo'lsak har doimgidek plyus pit larga redmi kompaniyasi protsessorni mediatek demin citydan foydalangan bunda yetmish ikki nol nol ultra turibdi juda judayam ko'pchilik o'ylaydi mediatek demin city bu protsessorlar bu chiplar kuchli emas сlabiй deb hisoblaydi yo'q bu noto'g'ri fikr aslida man uchun shaxsan mediatek shu demen city prosessorlari eng yaxshisi chunki snapdragon dron chiplariga nisbatan buni qizish protsenti где то o'ttiz foiz o'ttiz besh to qirq foizgacha desa ham bo'ladi kamroq bu degani yarim barobar kamroq qiziydi degani bu juda yam katta natija shuning uchun o'zim ham hatto poko kompaniyasini eski modelni ishlataman işte, ix to'rtni judayam eski bu sotuvlarda yo'q уже hech qayerdan topolmasi eski model hozirgi payt uchun hun же неактуальный lekin manga to'g'ri kelgani uchun haligacha ishlataman shu telefonda aynan bunda ham mediatek protsessor turibdi aynan mediatek dimensity chiplarni plyus tarafi telefoningiz agar juda judayam ko'p нагрузка olib qizib ketadigan bo'lsa автоматический o'zi sovutishga harakat qiladi ya'ni ishlash koeffitsientini biroz sekinlashtiradi siz sizn ko'zingizga qatayotganday tuyulishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin bu aslida telefon kurashyapti o'sha qizishga qarshi kurashyapti ekrani bir yuz yigirma ger ishlayotgan bo'lsa uni сразу oltmishda boshqasi tushiradi va яркостьlarn ham o'zi автоматически sizga sezilarli darajada besh yoki o'n foizga tushiradi u bilinmaydi shu darajada aqlli chip bo'lgani uchun shundan qo'yadi agar snipdrgen chiplari qo'yilgan telefonlar kabi bu unaqa aqlli bo'lmaganda nima holat yuz berardi bu rasmda poco x uch pro turibdi realni portlab ketgan va bu haqida juda yam ko'p videolar bor aynan poco x uch pro telefoni protsessori snapdrn sakkiz yuz oltmish qo'yilgani uchun u juda ham kuchli bo'lgan juda judayham qizigan va uni aqlli funksiyasi bo'lmagani uchun telefon boricha qiziganda va yonib ketgan bunaqa holat juda judayam ko'p bo'lgan hindistonda rossiyalarda ham judayam ko'p uchratilgan bu holat internetda youtubelarda tiktok yoki instagramlarda aynan telefon yonib ketishi portlab ketishi haqidagi videolarni aksariyat qismi aynan snapdragon chiplarga borib qadaladi bu bilan man u chiplarni yomon demoqchi emasman aynan o'sha modellarni kamchiligi hisoblanadi aslida snapdragon chipi ham judayam kuchli judayam yaxshi lekin u biroz kuchliroq bo'lgani uchun biroz ko'proq qiziydi va unga albatta al al охлаждение kerak lekin telefonni ichiga uni hali o'rnatadigan on sistema yo'q ba'zi bir modellarda shunaqa o'zini sovutish tizimlari boshqa bor lekin uni sinab ko'rganimizda u hech qanaqa samara bermas ekan shuning uchun hozirgi payt uchun dimensity yaxshi variant deb o'ylayman bu mani shaxsiy fikrim menga shu to'g'ri kelgani uchun sizga balki snapdragon yoqadi yoki boshqa keyin android versiyalarda telefonni o'zida unaqa funksiya yo'qki kak iphonedaqa mana ushbu suratni ko'rishlaniz mumkin agar iphone o'z gradusdan oshiqcha qizib ketsa shunaqa yozuv chiqadi telefonn ishlatolmay qolasiz yarim soat bir, bir soat har xil telefonni kayfiyatiga qarab telefon ishlamaydi ana shu so yozuv turaveradi siz uni sovutishingiz kerak daльше sovutmasangiz bo'ldi telefon o'chib qoladia avtomatik sovtish o'zini o'zi sovutishni boshlaydi ya'ni ishlamaydi o'zinin o'zi so'vraydi u androidlarda bu narsa yo'q bo'lgani uchun boyagi mudhush hodisa bo'lishi mumkin ya'ni yonib ketishi portlab ketishi mumkin mavzudan chetlashib ketdik telefon haqida edi lekin man sizlarga biroz bo'lsa ham ma'lumot berib o'tdim deb o'ylayman ho'p telefonimizni pолный uпаковка qilib ochishni boshlaymiz va ko'ramiz telefonda nimalar bor ekan mana qo'limda sakkizga ikki yuz oltitalik variantini ochyapman buni o'n ikkiga besh yuz o'n ikkitaligi ham bor har xil variantlari bor manda sakkiz ikki yuz oltitaligi bu pochta bo'layotganda bir akamiz dastavka so'ragandi boshqa viloyatga va birh akamizga bir yo'la bo'lni akkauntlarni ochib jo'natishimizni so'radi shuning uchun birato'la obzor qilib ko'rsatyapman telefonimiz запечатныйo'sha doimgidek chexol uni ko'rsatishim shart emas no lekin ko'rsatib qo'yaman ko'pchilik ko'rmaganlar uchun aynan ikki ming yigirma to'rtinchi yilda chiqqan sotuvga chiqqan redmi telefonlar uchun chexol rangi qoraga o'zgargan judayam kauchok dedim shunaqa materialdan juda yam yaxshi oddiy material emas qimmat bahosidan foydalangan judayam yaxshi qo'lga judayam chiroyli g'ashingizni keltirmaydi va o'sha hamma aytadigan keraksiz qog'ozlar instruksiya va telefonimizni o'zi telefonimiz qora rang ekan ko'rsalaring ikki xil shu yerdan bir гранiцаsi bor ikki xil ощущение beryapti bu yog'i tim qora bu yog'i nima desa bo'ladi biroz мукрый asfalt shunaqa shunaqaranroq Bu chiroyli katta redmi yozilgan bu yerda nazvанияsi bor va bu yerda juda ham uzun o'ylashimcha judayam yorqin kechasi ham judayam yaxshi oladi albatta buni ночnой vidеolarga ham olib ko'ramiz telefon yonguncha kompleksatsiyasini ko'rib chiqamiz komplektsatsiyasida doimgidek plyus pi glarga bag'ishlab chiqarilgan bir yuz yigirma vatli блок питания judayam og'ir chunki bir yuz yigirma vatt berishi kerak va kabel usbga c eslatib o'taman ushbu blokni bu, bu telefonlarda aynan bir yuz yigirma vatni qabul qiluvchi qurilmalardan boshqasiga qo'yish taqiqlanadi maslahat bermayman telefonni полный настройка qilib chiqiolamiz hop telefonimizni h yoqib oldik telefonimizni shu doimgidek bir yuz yigirma gersda ishlar ekan ekranlari i ko'rishlari mumkin pлavniy juda ham hop telefonimizni operatsion tizimi operatsion tizim miu o'n to'rtda Uh, adashmasam bunga уjе eng uh, oxirgisi yangi sistemasi kelgan hozircha buni qilmaymiz op telefonimizni ikki yuz megapiel kamerasi bor oldi o'n olti megapiksel ekan selfi kamerasi selfi kamerasini ham sizlarga yozib ko'rsataman qanday olar ekan ho'p ushbu video aynan redmino o'n 13 pro plyus pit g olinyapti selfi oldi kamerasida olyapman o'zlaring baho beringlar qanchalik sifatli ekan manimcha judayam zo'r Selfie kamera uchun 16 megapiksel mega piksel uchun bunaqa sifat просто шикарныйda ba'zi bir modellarda 32 ikki mega piksel selfi yozgan bilan bunaqa yozmaydi manga juda yam довольныйman oldi selfi kamerasidan endi orqa kamerasini olib ko'rsataman bu esa orqa kamerasi ya'ni ikki yuz megpikeli kamera bir yuz saksonga oltmish fps olyapti baho berlar qanchalik yaxshi manimcha juda yam zo'r bemalol blogerlar olib ishlatsa bo'ladigan darajada sifatga ega ekan mana kechasi solyapman boyagi videoda ushbu video mana iyphoneda olinyapti va bu redmida olinyapti qaysi biri yaxshi bilishimcha redmida judayam ranglarga boyitilgan yanayam chiroyli qilib ko'rsatyapti ranglarni to'ldiryapti juda judayam yaxshi ну manimcha redmi yaxshiroq olyapti дa to'g'ri ipfonega buni solishtirish noto'g'ridir lekin kamera borasida siz ranglarga boyitish borasida redmi juda yam yaxshi olyapti telefon sotib olayotganda juda judayam ko'pchilik birinchi qiladigan ishi telefonni kamerasiga kiradi va menyusini ishlatib ko'radi qanday ishlayapti plavniymi kamerasi m bo'ldi shu bilan juda ko'p sotib oladi shuning uchun man sizlarga aynan kamerasini va selfi kamerasini ko'rsatdim va ishlashini ko'ryapsizlar judayam plavni juda yam zo'r telefonimizni yana qanaqa tez qilib ko'rishimizn xohlasalaring albatta uni kommentariyaga yozinglar chunki vaqtimiz kech bo'lib qolgani uchun videoni cho'zan ikki qism qilib olishga qaror qildim va sizlarni xohishardan kelib chiqib kimga bu telefonni qaysi funksiyasi qanaqa fishkasi kerak nimasini sinab ko'raylik nimani sinab ko'raylik shuni albatta kommentariyaga yozinglar biz hammasini o'qib chiqib undan saralab turib o'sha testlarni albatta o'tkazamiz shu modelni shu modelni olmoqchi bo'layotgan odamlar albatta yozinglar biz uni videosini chiqaramiz чтобы sizga to'g'ri keladimi yo'qmi shu video orqali bilib olasiz videoni cho'zib yubormayman telefonda narxlarga to'xtalamiz telefon narxlari agar kimga qiziq bo'lsa opiсанiyada telegram kanalimiz qoldiramiz telegram kanalimizga kirib bemalol narxlarni bilib olishlarin mumkin va u yerda bizda bor hamma telefonlarni narxlari mavjud u yerdan bemalol batafsil ma'lumot olishlaring mumkin undan tashqari telegram kanalimizda aksiya ketyapti te aynan telegram kanalimizga podpiska bo'lib bilib olasizlar aksiya nima haqidaligini juda judayam foydali ri boshlani maslahat bergan bo'lardim ho'p agar o'zlaring bizni magazinga kelib sotib olmoqchi bo'lslaring eslatib o'taman bizni adresimiz moskva shahrida joylashgan metro semenovskay birinchi выxod agar rossiyani bosh shaharidagi yurtdoshlarimiz bo'lsa ularga ham albatta ajoyib taklifimiz bor biz anchadan beri pochta xizmatini yo'lga qo'yganmiz rossiyani istalgan joyiga pochta xizmatlarimiz bor bemalol buyurtma qilishlaring mumkin ushbu nomerlarni skrinshot qilib qo'yinglar albatta shu nomerda o'zimiz bo'lamiz telefon qilsalaring qilinglar albatta biz magazinni ko'rsatamiz o'zimiz ko'rsatib sizlarga pochtalaringni ishonchli tez yetkazib berishga şey, harakat qilamiz sizlardan aktivlik kutamiz albatta kommentariyada izohlaringni kutib qolamiz biz o'qib o'sha haqida video olamiz yana qanaqa telefon qiziq bo'lsa uni ham modelini yozinglar biz albatta u haqida video qilamiz albatta telefon modeli bizni telegram kanalimizda bo'lishi shart o'sha spiskamiz bo'yicha telefon tanlab yozsalaring albatta tezroq qila olamiz chunki biz o'zimizda nalichiyada aktualniy sotilayotgan telefonlarni qila olamiz eski telefonlar yozib yubermanglar juda ko'pchilik o'n o'n besh yil oldingi telefonlarda ham yozishyapti şey eski telefonlar haqida esa video chiqarganman eski telefonlar nimaga sotib yomaslik haqida kanalimga kirib ko'rsalari u video ham turibdi ho'p do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha